Nechun себе? Yo tavba opa. Pochcham shuncha payt yopilmagan bu og'izni skotch yopibdi-ku. Erkaklar yangi yildan boshlab chekish ichish tashlayman deb niyat qiladi-ku. Mana bugundan boshlab yangi yilga yomon odatlarimni tashab o'tmoqchiman. Pochchenga gap qaytarmayman. Birovni dilidan ortmayman. Bu opang bizani 5 yoshli o'g'ilday ertaga aytib beribdi-ku. Bu ertaklar har yili bor. Hozir qoningni ichaman. Assalomu alaykum. Hozir aytib turuvding, birov dilini ortmayman deb. Men muomalamni o'zgartiradigan spiskamning ichida bu yo'q. Короче, Pulni qanday o'g'irlading? Erbankni nomardim. Pochchendan bekitib yig'ib yurdim. Bitta cho'tki sipochka ko'rib qo'yganman. Borasan, olasan, hech narsani bilmagandek, "Apajon sizga" deb sovg'a qilasan. Omay, qarasan, yomon odatlaring tashamoqchi eding-ku. Yangi yilgacha hali necha kun bor? Ikkinchidan, erkak kishining puli ko'paysa, oldida qalang-qasang'i yo'ldan uradigan qizlar ko'payadi. Puli erkak kuchugi ham kerak emas. O'rtoqlari ham chaqirmaydi. Oilamiz tinch va mustahkam. Menga qarasa yomon odatlaring tashamoqchi eding-ku. Bumi protest tishlari qatta ko'rmadingmi? Nima qilasan? Hozir tishingni sindiraman, u senga kerak bo'ladi. Sen bu yil yomon odatlaring tashamaysan sen. Nega qara ikkilardan qanaqa zo'r kraskalar olib kelib, buncha shampuni ham bor. Shu ikkilarda soching bo'yasang borku, shunday sochlaring nazgiga tushadi. Ye, singiljonim, rahmat. O cho'pon hech bo'lsa shularga tegma. Sen o'zi tabiiy chiroylisan. Pochcheni bilasan. Men o'zimga qarab yurmasam, to'chni pochchen birovga qarab ketadi. Mana shu jigarmanki, juda ham yarashadi-da. Uxlading. Nimaga? Opam menga yarashdi degani, o'sha munosabatga uxlading degani.